Bu yerde yana bir narsani ko'rsatib o'tkazay. Qisori qo'shqorlar ham bor ekan. Endi oldiga sal yaqinlasha olmaymiz chunki videoni manda qilib yaqinlashtirib ko'rsatib o'tib ketamiz. Qisori qo'shqorlar ham bor, sal ular hurkinchoq. Shar, ular dashtda yurgan mollar. Ko'rayotgansiz, mana sotiladi ham ular. Kimga mana shunday qisori qo'shqorlar zotga kerak bo'lsa, mana yana ham yaqinlashtirib ko'rsatib o'tib ketaylik, oldiga bora olmaymiz. Kerak zotga kerak bo'lsa, mana pastda telefon raqamlari bor, Bobur aka bilan gaplashasiz, kelib ko'rasiz, ma'qul bo'lsa gaplashib olib ketaverasizlar. Pastda telefon raqam, adreslarni aytib o'tib ketamiz. Surxondaryo viloyati Sherobod tumani, Poshxurt mahallasi. Bobur akani fermasi desangiz, Poshxurtda hamma biladi, i Sherobodda ham bilishadi. Kep zotga kerak bo'lsa, Hisor qo'shqonlardan olib ketishingiz mumkin. Mana ona kelayotganini ko'rayotgan bo'lsangiz, juda yirik qo'chqor ekan, uniki.